Assalomu alaykum, mening yurtim telekanalida markaziy studiya informatsion shousi va biz jonli efirdamiz. Assalomu alaykum. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev 2017-yilda o'tkazilgan Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasining 72-chi sessiyasida Afg'oniston masalasini ko'tarib, u yerdagi tinchlik va barqarorlikni tinch yo'l bilan ta'minlash masalasiga urg'u qaratar ekan bir qancha takliflarni bildirgan. Ana shu takliflar asosida Taliban harakati hamda Afg'oniston hukumati o'rtasida bir qancha uchrashuvlar o'tkazildi. Dohada o'tgan vaqt mobaynida ikki mana shu tuzilma o'rtada muzokaralar o'tkazdi. Astalik bilan tinchlik tomon, kelishuv tomon qadam tashlanyapti. Shuningdek, kuni kecha O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyevning Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasi 75-chi sessiyasida ham prezidentimiz Afg'oniston tinchlik va barqarorlik masalasi bo'yicha fikr va takliflar bildirgandi. Va O'zbekistonning Afg'oniston bo'yicha vakili ana shu nutqdan so'ng menga juda ko'p qo'ng'iroqlar bo'ldi degan fikrni ta'kidladi. Bugun o'tkazilgan O'zbekiston elektron ommaviy axborot vositalari milliy assotsiatsiyasi tashabbusi bilan tashkil etilgan O'zbekiston jahon maydonida to'g'ridan-to'g'ri efirda namoyish etilgan uchrashuvda prezidentimizning ma'ruzalaridan keyin Afg'onistondan men ko'plab natoqa Afg'onistondan, Turkiyadan Birlashgan Arab Amirliklaridan afg'on do'stlarimdan qo'ng'iroq qoldim. Ularning aksariyati Afg'onistonning shimolida yashovchi bizning o'zbeklar. Ular juda bir g'urur bilan aytishdiki, birinchi marta mana shunday yuqori darajadagi minbardan O'zbekistonning muhtaram prezidenti Shavkat Mirziyoyev o'zbek tilida bizni ona tilimizda ma'ruza qildilar. Biz uchun katta bu g'urur, biz uchun bu katta darsak deyishdi. Chunki biz o'zimizni xorijda yashaganimiz uchun qandaydir O'zbekistondan yiroqda qandaydir bir hali yetimdek his qilamiz. Lekin bizni bir boshimizni silagandek bo'ldilar mana shu o'zbek tilidagi ma'ruzalari bilan. Mana shuni alohida aytmoqchi edim. Mana shu birinchi marta bo'lishi haqiqatda faqatgina bizga O'zbekiston diyori xalqiga emas, balki barcha dunyoda yashovchi o'zbeklar uchun bir katta bir hadya bo'ldi desam, menimcha mubolag'a bo'lmasa kerak. Taliban harakatini Dohadagi siyosiy mahkamasini rahbari Oynay Jahonda ham ko'rishdi. Shuni bir gap aytdiki, biz ismatlarga shuni bilib qo'ying, shunday qilamizki, Afg'onistondan hech qanday xavf xatar natanho O'zbekistonga, butun Markaziy Osiyo mamlakatlariga xatar bo'lmaydi va biz Markaziy Osiyo mamlakatlariga qarshi chiquvchi kuchlarga hech qachon uy joy bermaymiz Afg'oniston sarzaminida. Mana shu prezidentimizning o'sha pragmatik siyosatlarini natijasi deb bilaman.